Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Avvalroq Shimoliy Qozog'iston va Sharqiy Qozog'iston viloyatlarida juda past harorat tufayli maktab va kollejlarda o'quv jarayoni vaqtinchalik to'xtatilgani haqida xabar berilgan edi. Bugun 58 nafar o'zbekistonlik Qozog'istonning Pavlodar viloyatida sovuq va ochlikdan qutqarib qolindi deb xabar bermoqda ommaviy axborot vositalari. Bu yo'lovchilar Rossiyaning Krasnoyarsk o'lkasiga ketayotgan mehnat migrantlari bo'lgan. Yo'lda avtobus buzilib qolgan. Fojiali holat yuz berishi mumkin edi, lekin haydovchi o'z vaqtida yordam so'ragan va falokatning oldi olingan. Yo'lovchilar isinish punktlariga joylashtirilgan hamda avtobus ta'mirlanmoqda. O'zbekistonliklar rasmiy idoralarning ogohlantirishiga qaramasdan yo'lga chiqqanini, Rossiyadan ish topilgani va kutish mumkin bo'lmagani bilan izohlagan. Shuningdek, Aqtobe fojiasini eshitgani uchun avtobus salonida isitish moslamalaridan foydalanmaganini ta'kidlashgan. Yo'lovchilarning omadi bor ekan deyishmoqda voqea guvohlari. Avtobus aholi yashash punktiga yaqin joyda buzilib qolgan. Agar aholi yashash joyidan uzoqda bo'lganida yana bir ko'ngilsiz hodisa kelib chiqishi mumkin edi, deyiladi xabarda.